5 kun va mini app tayyor. Bizga Paramash mahsulotini ishlab chiqaruvchi tadbirkor egasidan o'z mahsulotlarini onlayn sotishligi uchun chiroyli interfeysga ega bo'lgan dastur bo'yicha buyurtma kelib tushdi. Biz uni qisqa muddatda, sodda va zamonaviy qilib, quyidagi ko'rinish bo'yicha loyihani yasab berdik. Yasab bergan mini appimiz shu ko'rinishda bo'ladi. Bu yerda asosiy, savatcha, buyurtma va profil qismlari mavjud. Asosiy qismda mahsulotlar joylashgan bo'ladi. Uning yuqori qismida lokatsiyalarni o'zgartirib tanlasak bo'ladi. Lokatsiyadan tashqari biz mahsulot tanlaganimizda u savatcha qismiga tushadi. Savatchada biz buyurtma berish tugmasi orqali uni buyurtmalarga o'tkazamiz. Buyurtmaga o'tkazganimizda buyurtmaning narxi, qayerga yetib borishi va shuningdek boshqa ma'lumotlarni joylashtirganmiz. Buyurtmani tasdiqlaganimizdan keyin u buyurtmalarga o'tadi. Buyurtmalarda aynan shu mahsulotning holatlari saqlangan bo'ladi. Qayerga borishiga kerak va boshqa ma'lumotlar. Buyurtmalar tarixida esa eski buyurtmalar joylashgan bo'ladi. Profil qismida aynan mijozimizning ma'lumotlari joylashgan bo'ladi. Aloqa markazi orqali yoki sozlamalar orqali biz uning holatini ham o'zgartirsak bo'ladi. Shuningdek, bunda ham til sozlamalari ham mavjud. Biz uni rus tilida yoki boshqa bir tillarda настройка qila olamiz. Siz ham mijozlaringizga zamonaviylikni taklif etmoqchimisiz? Unda hoziroq Unicorp bilan bog'laning.